sizga bugun kunda hech kim yordam bermaydi. O'zingizga o'zingiz yordam bermasangiz, birov yordam beradigan zamon bo'ldi. Birovdan yordam kutadigan zamon qolmadi uje. Faqat odam o'ziga o'zi yordam berishi mumkin. Ya'ni mana shu reallikni qabul qila olmayotganlar bor. SSR agar davrida yashab o'tib, keyin mustaqillikka kelib qolganlar mana shu reallikka moslasha olmayapti. Nimaga? Ularga nima qilgan? Hammasini qilib berganda. Hammasini qilib bergan, tayyor o'sha ish joyi bo'lgan. Yaxshi edi deyishadi-da o'shaning uchun. Ya'ni u davr baribir kelmaydi. Yaxshi bo'lganmi, yomon bo'lganmi, u uje bo'ldi, tarix u. Yashab o'tganlar o'zining zamonida mazza qilgan, mazza qildi, mazza qilmagan, mazza qilmadi. Lekin bugun kun bilan bari yashaysizmi? Bugungi reallikni qabul qilishga majbursiz. Bugungi reallik nima deyapti? O'zingni kuningni, o'zingni muammoingni o'zing yechgin degan zamon. O'zing uchun o'lyetdim deymizmi? Hech kim sizga davlat, jamiyat, ota-ona majbur emas sizga. Biror narsa qilib berishga, biror narsa sizga yaratib yengillik qilib berishga. Vijivat qilish kerak uchun siz nima qilasiz? O'zingizni, bilimingizni, tajribangizni, mahoratingizni, daromad olish darajangizni nima qilishingiz kerak? Oshirishingiz kerak. Majbursiz. Agar qop ketsangiz, kimlargadir qaram bo'lsangiz, bo'ldi siz. Ya'ni eng past kategoriyada rozilik. Lekin bu hozirgi reallik nimaki? Imkoniyatlar cheksiz. Har qanday odamga ham bugungi kunda. Oldin mana SSR paytida hamma millioner bo'lishga haqqi yo'q edi. Boy bo'lishga haqqi yo'q edi. To'g'rimi? Yo, o'zida haqqi yo'q edi. Hamma bir xil bo'lish kerak degan qoida bor edi. Lekin bugungi zamonda yaxshi tomoni nimaki? Hammada bir xil nima bergan? Imkoniyat. Foydalanish, foydalanmaslik kimga? O'zimizga bog'liq. Ras foydalanmadikmi? Endi bizdan model shot bizga nima beradi? Va uni 15 ta foydali jihatini yozib olinglar mana shu narsalarni. Meni aynan sizlar yozib olishingiz uchun yozilgan narsalar. Ya'ni birinchisi birlamchi kapitalni shakllantirishga yordam beradi. Yo, bitta qo'ying. Yozib bo'lgandan keyin ikkinchisiga o'tasiz. Birlamchi kapital shakllantirish. Umuman investitsiya qilishga yoki biron bir boshlang'ich jamg'arma hosil qilishda pulingiz yo'q edi, model shotga rioya qilishingizni boshlagan kuningizdan sizda nima bo'ladi? Birlamchi kapital paydo bo'lishga yordam beradi. Keyingisi aniq diagnostikani amalga oshiradi va moliyaviy muammolarni aniqlab beradi. Ya'ni sizda muammolar qayerda ekanligini diagnostika qilib beradi model shot va muammoni aniqlab berishga yordam beradi. Uchinchisi shaxsiy orzularni boshqarishga yordam beradi. Orzular odamlarni kambag'al qiladi. Agar orzularni boshqarmasangiz, orzular sizni boshqaradi. O'shaning uchun orzularni nima qilish kerak? Boshqarishimiz kerak. Hozir kunda biz orzularni jertvasiga aylanganmiz, bilasizmi? Hamma odamlar o'zini mechta deydi, orzularni jertvasiga aylangan. O'shaning uchun ham moliya erkinlikka erisha olmaydi. Bitta shu mashina olish uchun butun umrini berib yuboradi. Bitta uyini olish yoki uy qurish yoki biron bir narsa olish uchun orzu qilgan narsalarga erishish uchun butun umrini, bitta to'y qilish uchun butun umrini berib yuboradi. Orzular odamlarni boshqarishni boshladi bugunda. Vaholanki siz orzularni boshqarishingiz kerak. Siz hokim bo'lishingiz kerak o'zingizni orzularingiz ustida. O'shandagina sizga bu orzularingiz plusga xizmat qiladi. Agar sizni boshqarsa orzular, bu minus sizni o'yinchoq qotgan bilan barobar. Oilaviy byudjetni shakllantirishga yordam beradi. Ya'ni birinchi moliyaviy yostiqchani hosil qilishga aynan model shot sizlarga ko'makchi bo'lib keladi.